Navbatdagi lavhamiz ham tibbiyotga oid bo'lib, murg'ak qalblarga ulashilayotgan chin ma'nodagi quvonch haqida. Gap shundaki, tug'ma yurak nuqsoni bor bolalarda butun yurtimiz bo'ylab jarrohlik amaliyotlari o'tkazilmoqda. E'tiborli jihati shundaki, ushbu operatsiyalar mutlaqo bepul, ya'ni xarajatlar davlat tomonidan to'liq qoplanmoqda. Tug'ma yurak nuqsoni bor bolalar tengdoshlari kabi to'yib shohliklar qila olmaydi, yayrab yura olmaydi. Davlatimizning g'amxo'rligi, yaratilayotgan shart-sharoitlar ularni yana o'sha rangin olamga qaytarmoqda. Qo'llaringni ko'rsatmang. Mana, oppoq, qizil, ha? Lavlari ham qizil. Ko'karishlar yo'q. Yuragida shumla qoldimi yo'qmi? Barsam agar mazza qilib tuganlar bilan o'ynayman. Katta bo'lsam shifokor bo'lmoqchiman men. Shu doktorlarda hamma o'zimga o'xshagan bemorlarni davolayman. Buni uchun nima qilishingiz kerak? Ko'proq kitoblar o'qiyman. Solixa Somiddinovaning onasi ham quvonchini yashira olmadi. Ona qizining o'ynab kulib qolganligidan xursand. Qizim qayta tug'ilganday bo'ldi. Bu kunlarimizni juda uzoq kutdik, Xudoga shukr. Endi juda hozir yurakchasi oldin juda tez urardi. Hozir maromiga qaytdi. Xarajatlarni davlatimiz qoplab berdi. Prezidentimizga katta rahmat. 2016-2020 yillar davomida tug'ma yurak nuqsoni bor 475 nafar bolaning operatsiya xarajatlari davlat tomonidan to'lab berildi. Ahamiyat bering. Birgina 2021 yil davomida ushbu ko'rsatkich 675 nafarni tashkil etyapti. Yana bir e'tiborli jihat, avval davlat tomonidan ajratiladigan 3 million so'm mablag' respublika markaziga yo'naltiriladi. Qolgan xarajatlar, ya'ni 20-30 million so'm ota-onaning o'zi tomonidan to'lanardi. Bugun esa umumiy xarajatlar davlat tomonidan to'lab berilyapti. 11 yoshli Otabek Ametov Qoraqalpog'iston Respublikasining To'rtko'l tumanidan uni surunkali kislorod yetishmasligi bezovta qiladi. Ikkinchi marotaba jarrohlik amaliyotini boshdan o'tkazdi. Operatsiyadan burun juda sal qattiq harakat etsam, o'zim charchab qoladim, nafasim siqib qoladi. Yo'q, hozir shu lokalda hozir yaxshiman. Xudo xolasa endi maktabga boraman. Mavluda Jalilova ham inson qadri ulug'lanayotganligini o'z hayotida ko'rayotganligidan mamnun. Allohga shukr. Bolam yaxshi, mana ahvolini ko'rib turibsizlar, juda yaxshi. Avvalambor prezidentimizga rahmat. Farzandlarim sog' bo'lsa, biz xursand, biz sog' bo'lsak. E'tibor qarating, bir nafar tug'ma yurak nuqsoni bor bolaning operatsiyasi uchun qancha mablag' talab etiladi? O'rtacha 20-30 million so'm sarflanadi. Ahamiyat bering, birgina qonni kislorod bilan ta'minlab beruvchi oksigenator moslamasining o'zi 7-10 million so'm. Yoki yurakni ma'lum vaqtga to'xtatib turuvchi suyuqlik 2-3 millionni tashkil etadi. Bu ozmuncha mablag' emas. Prezidentimiz Shavkat Miromonovich bilan bo'lgan tibbiyot xodimlarining ochiq muloqotida tizimni tubdan o'zgartirish, malakali tibbiy yordamni to'la-to'kis uzoq tumanlarda, qishloqlarda yashaydigan aholi soniga yetkazib borishni ta'kidlab o'tdilar. Vohidov markazidagi barcha bo'limlar, xususan tug'ma yurak nuqsonlari xirurgiya bo'limini ham bir guruhi mutaxassislari shu yil davomida uzoq viloyatlar yoki bo'lmasa Qoraqalpog'iston Respublikasida mana endi qadam qo'yilayotgan yurak qon tomir xirurgiyasi bo'yicha, ayniqsa bolalar xirurgiyasi bo'yicha o'tgan yili birinchi marotaba 6 ta bolaga yurak tug'ma nuqsoni bo'yicha shunday amaliyotlar amalga oshirib muvaffaqiyatli davolash ishlarini amalga oshirdi. Qoraqalpog'iston Respublikasidan tashqari Buxoro viloyati, Farg'ona vodiysi viloyatlarida ham shunday yuqori texnologik operatsiyalar o'tkazib kelinyapti. Buning natijasida butun respublikamizdagi bo'lgan tug'ilayotgan tug'ma yurak nuqsonlari bor bo'lgan bemor bolalarni davolash soni va sifat jihatdan
yaxshilanib bormoqda. Yuqori texnologik jarrohlik amaliyotlari Qoraqalpog'iston tibbiyotiga kirib bormoqda. Shu kunlarda tibbiyot instituti klinikasida yuragida tug'ma nuqsoni mavjud bolalar operatsiyasining o'tkazilishi muhim tarixiy voqea bo'ldi. Samarqand viloyatidan tashrif buyurgan kardiojarrohlar jamoasi tomonidan 3 nafar bolaning operatsiyasi muvaffaqiyatli o'tkazildi. Tamara Qosimbetova qizining sog'lig'idagi o'zgarishdan mamnun. Qislab, yo'l yuritni o'nsa ne Toshkentga deb bardi. Sorar qalay tur bespatni istib. People's team step. So merviyaga ko'p yordam berib, so ko'p-ko'p rahmatlar aytamiz. 2021-yili Andijon viloyatida 65 nafar tug'ma yurak nuqsoni bor bola sog'lom hayotga qaytarildi. Joriy yil hisobida esa 22 ta operatsiya muvaffaqiyatli amalga oshirildi. Balamning yuragida parog'i bor edi. Ikkita teshigi bor edi, ikkita tomir to'laygan. Tomirini kengaytirishdi. Ancha yaxshi holatlari. Hozir endi shu operatsiya bo'lgandan beri ham ancha o'ynab, harakatlari, charchashlari yo'q. Xudoga shukr, mashu o'zimizda sharoitlar bo'lib yaxshi. Bu ezgu harakatlar Samarqand viloyati uchun ham begona emas. 3 yil davomida biz 1,5 mingdan ziyod yurak operatsiyasini amalga oshirdik. Bu asosan bizda 10 kilo tana vazni 10 kilogacha bo'lgan va 1 yoshgacha bo'lgan bolalar kategoriyasi ko'proq o'sha katta foizni tashkil qiladi. Oldinlari asosan yurak operatsiyalarida va davlat shifoxonalarida yo'q narsalarni ota-onalar o'zlari olib kelishgan bo'lsa, endigi kunda 100% yurak tug'ma nuqsoni bolalarda hammasi bepul operatsiya qilinyapti. Bizga yordam bo'ldi shu narsa. Chunki avvalgarchilik bo'ladi, boramiz, kelamiz. Mablag' topish kerak, unga mablag' yo'q. Bu gruppaga turadi bu bolam ham. Oila ahvolim yaxshi emas-da, to'g'risi. Xudoga shukr, davlatimiz pul ajratib berdi. 25 million dedi, 3 haftaga ajratib berdi. Mana o'tkazib berdim. Mana aktrisalar o'tkazib oldik. Bugun barcha sohalar singari tibbiyotda olib borilayotgan islohotlar ham o'z so'zini aytmoqda. Odamlarning roziligi, xursandchiligi farovon hayotida namoyon bo'lmoqda. Zero, davlatimiz rahbari e'tirof etganlaridek, faqatgina sog'lom xalq, barkamol millat buyuk ishlarga qodir.